Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillahi amma ba'du, esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuh. Muhterem azizler, her bir mümin Müslüman adam cennetke müştak, cennetini arzusu da hayat geçirdi. Lekin bazı bir insanlar bularken ki bu hayatı dünyada cennet azizler ularga müştak bularken, hammamiz jannatni orzusidamiz. Hammamiz Xudoni yaratgan jannatga mushtoqmiz. Lekin oralarimizda ba'zi bir kishilar bor ekanki, jannatning o'zi ularga azizlar mushtoq ekan. Bu xususida Rasulimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarini hadisi shariflarda marhamat qilib aytadilarki, "Al-jannatu tashtaqu ila arba'ati nafar." Jannat 4 ta odamga mushtoqdir degan ekanlar. 4 toifa odamlarga jannat mushtoq ekan. Jannat ularni o'ziga kirishligini xohlar ekan. Jannat ularni orzusida ekan azizlar. Xo'sh, u 4 toifa odam kimlar ekan deilsa, birinchisi payg'ambar alayhisolatu vasallam aytlarki, mut'imul ji'an degan ekanlar. Ochlarga taom bergan, och nahor kishilarni qornini to'ygazgan, ularni oziq ovqatlaridan xabardor bo'lgan odam, qonnini to'yg'izolmaydigan, nochor, shu taomga muhtoj odamlarga demak yordam qilib ularni qonnini to'yg'izgan kishilarga jannat birinchi o'rinda azizlar mushtoq ekan. Ikkinchisi kimga mushtoq ekan jannat desangiz, Ramazon sharif oyida roza tutuvchi soimlarga jannat mushtoq ekan. Har birimizga Alloh subhanahu va taolo mo'min musulmonlarga nima qildi? Ramazon oyida roza tutishlikni farz qildi. Demak, Ramazon sharif oyida shu Xudoni amrini bajarib, qo'limizdan kelgancha shu roza ibodatini ado qilib borar ekanmiz, jannat siz bilan menga azizlar mushtoq ekan. Uchinchisi yana jannat kimlarga mushtoq deilsa, marhamat qilib aytgan ekanlarki, mukrimul aytam, ya'ni yetimlarni hurmatlagan, yetimlarni boshini silagan, yetimlarga g'amxo'rlik qilgan, yetimlarni hurmat ehtirom qiluvchilarga ham jannat mushtoq ekan. Yetimlarni boshini silasak, ularni hurmatini qilsak, holidan xabar olsak, siz bilan menga ham jannat azizlar mushtoq bo'larkan. To'rtinchisi, yana jannat ular uchun mushtoq bo'lgan kishilarni to'rtinchisi, odamlar uxlayotgan vaqtida, odamlar g'aflat bosib yotganda, kechalarda bedor bo'lib, namoz o'qib, kechalarda bedor bo'lgan kishilarga ham jannat mushtoq deb Rasulimiz alayhisolatu vasallam hadisi shariflarda marhamat qilarlar. Alloh taolodan so'raymizki, barchalarimizni jannat ular uchun mushtoq bo'lgan kishilar qatorida bo'lishligimizni nasib va muyassar aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.